Andijon viloyatidagi maktablarning o'qituvchilari Vaqf xayriya jamoat fondining hisob raqamiga pul o'tkazishga majburlanyapti. Bu haqda ozodlikka arz qilgan o'qituvchilarning aytishlaricha, ular maoshidan 50 ming so'm pul fitr sadaqasi uchun ushlanib qolishiga rozi ekanligi haqida tayyorlangan ro'yxatga imzo qo'ydirilmoqda. Maktab direktori o'rinbosari o'qituvchilarning maoshidan fitr sadaqasi uchun pul yig'ilayotganini tasdiqladi. Vaqf xayriya jamoat fondi mulozimi jamg'armaga pul o'tkazish ixtiyori ekanligini aytar ekan, Andijondagi bu tadbir mahalliy mulozimlarning o'z tashabbusi bo'lib, fond boshqarmasi bu haqda ko'rsatma bermaganligini bildirdi. Tafsilotlar bilan Sadiriddin Ashur. Andijon tumanidan ozodlikka murojaat qilgan o'qituvchilardan birining yozishicha, ularning ish faoliyatida birinchi marta o'qituvchilardan fitr sadaqasi uchun pul yig'ilmoqda. Andijon tumani maktablari o'qituvchilaridan majburiy ariza asosida roza fitrga 50 ming so'mdan oyliklaridan ushlab qolinishiga nima deysiz? Diniy idora xodimlari iltimos qilgan ekan, deb yozadi o'qituvchi. Fitr sadaqasi uchun pul yig'layotganini tumandagi boshqa maktablar o'qituvchilari ham ozodlikka tasdiqladi. Andijon tumanidagi 5-chi umumta'lim maktabining ishdan haydalishidan cho'chib, ismi sir qolishini so'ragan o'qituvchilardan birining aytishicha, maktab direktori majlis qilib, maoshlaridan 50 ming so'mdan ushlab qolinishini aytgan. Bizga qanaqadir bank hisob-kitoblari yozilgan tayyor blankani har bir o'qituvchiga taqdim etishdi. O'sha yerga ism familiyamizni va 50 ming so'm deb yozib imzo qo'ydik. Bu pul roza fitri uchun ekan. Biz o'zimiz ko'nglimizdan chiqarganimizni muhtoj odamlarga beramiz desak ham, yo'q, mana shu seni sadaqangga o'tadi, imzo qo'y deb talab qilishdi. Barcha o'qituvchilar qo'l qo'yib berdi, deydi o'qituvchi. Tumandagi 54-chi umumta'lim maktabining ismi sir qolishini so'ragan o'qituvchisi fitr sadaqasi hamma pedagoglardan maktab orqali olinayotganiga ta'ajjub bildirdi. O'zbekistonda fitr sadaqasi jon boshiga 6 ming so'm qilib belgilangan. Masalan, oilada bitta bolasi bo'lsa, 3 kishiga 18 ming so'm bo'ladi. Nega endi hammadan 50 ming so'mdan? Maktab masjid emaski, xayriyaga pul yig'sa mayli edi. Bu pullarimiz qayerga ketishini bilsak edi. Ko'zi ojiz bor, boquvchisiz qariyalar bor, qiynalgan oilalar bor. Lekin bu sadaqamiz Malibu minib yurgan fonlarga ketsa, rozi emasmiz, deydi o'qituvchi. Andijon viloyatidagi matbuotga gapirish vakolati yo'qligi uchun ismi sir qolishini so'ragan imomlardan biri yordamchisining aytishicha, fitr sadaqasini yig'ish kampaniyasi butun viloyat bo'ylab o'tkazilmoqda. Bu faqat Andijon tumanida emas, balki butun viloyatda bo'lyapti. Kuni kecha viloyat hokimi majlis qilib, hamma tashkilotlarga topshiriq bergan. Maktablarniki 50 ming so'mdan boshlangan, boshqa tashkilotlarniki undan ham ko'p. Bu pullarni vaqf fondiga tushirasan deb talab qilyapti. Hozir hamma imomlar ham ko'chama-ko'cha etagini ochib olib, pul so'rab yuribdi. Odamlarda norozilik kayfiyati juda katta. Bu pullarni yetimlarga bermay, yana o'zlari yeb yuboradimi deb. Chunki kecha andijonlik kambag'al ayolga uy berib, prezident ketgandan keyin uni haydab chiqarganini ko'rib, odamlar ishonmay qo'ydi, deydi imom yordamchisi. Uning aytishicha, prezident maslahatchisi Tursunxoy Xudoyberganovning Marhamat tumanidagi yig'ilishda zakot berganini aytgandan so'ng bu tadbir avj olgan. Vaqf xayriya jamoat fondi Toshkentdagi markaziy idorasining o'zini tanishtirmagan mulozimi Andijonda o'qituvchi va boshqa tashkilotlardan jamoat hisobiga pul o'tkazilayotganini kecha eshitganini, lekin bu masalani hali o'rganmaganini aytdi. Biz ham ishxonaga kelib eshitdik. Shunaqa ish viloyatda 3-4 kun oldin boshlangan ekan, lekin boshqarmadan majburlab pul o'tkazilsin degan topshiriq bo'lmagan, dedi Vaqf xayriya jamoat fondi Toshkentdagi markaziy idorasining o'zini tanishtirmagan mulozimi.